2018 yilgi deputatlar tashabbusi bilan ommaviy axborot vositalari to'g'risidagi qonun hujjatlariga zamon talabidan kelib chiqib, ayrim qo'shimcha va o'zgartirishlar kiritilgan edi. Shundan so'ng ahvol qay darajada o'zgardi? Innovatsion rivojlanish, axborot siyosati va axborot texnologiyalari masalalari qo'mitasi tomonidan tashkil etilgan ochiqlik va demokratiyani ta'minlashda bosma nashrlarining roli mavzudagi davra sifatida shu haqda so'z yuritildi. Odamlarning har doim ham ijtimoiy hayotdagi o'zgarish va yangilanishlar haqidagi ishonchli axborotga nisbatan ehtiyoj yuqori bo'lgan. Axborot almashinuvi jadallashib borayotgan bugungi davrda unga qo'shimcha ravishda talab ham kuchayib bormoqda. Ommaviy bosma nashrlar haqida gap ketganda shuni aytish joizki, gazeta jurnallar xususan turli tashkilotlar muassisligidagi bosma ommaviy nashrlar soni shu qadar ko'payib ketganki, ular to'g'risida monitoring yuritish, sahifalarda chop etilayotgan maqola va ocherklarning jamiyatimizga qanchalik foyda keltirayotgani haqida ma'lumotlar barchani qiziqtiradi. Biroq masalaning boshqa tomoni ham bor. Shu ma'lumotlarni o'qiydigan o'quvchilar kimlar? Bugun hammaning ham gazeta yoki jurnal o'qishga toqati bormi? Obuna degan tushunchaga yondashuvning o'zgarib borayotganiga nimalar sabab bo'lmoqda? Zerikarli maqolami yoki eski tizimda oqsoqlanib ishlayotgan pochta tizimimi? Balki hamma muammo tahririyat bilan bog'liqdir. Adoqsiz chop etilayotgan gazeta va jurnallar o'qimishli bo'lishi, uning jamiyat va odamlarga haqiqiy ma'naviy ozuqa berishi uchun qanday yo'l tutish to'g'ri bo'ladi. Deputatlar tomonidan mamlakatimiz media makonining bozor talablari mexanizmlarining zukko mushtari didigan mos keladigan qiyofada gavdalanishini yuzaga keltiradigan ijodiy va moliyaviy muhitni yangilash kerakligi borasidagi mulohazalar bildirildi. Tan olaylik, haligacha chekka viloyat hududlarimizda unaqa texnik texnologik imkoniyatlar juda yuqori emas. Biz hozir o'sha ayrim hollarda aytamiz, internet orqali ma'lumotlarni olish imkoniyati bor va hokazo deymiz-ku, lekin joylarda haligacha internetda sifati yaxshi emas yoki umuman hali yetib bormagan hududlarimiz bor. Ular nima orqali o'qishadi? Gazeta, jurnallar orqali o'qishadi. Uzoq yillik o'zining tarixiga ega bo'lib kelgan o'zining o'quvchilari bor, nashrlarni qo'llab-quvvatlash va ularni saqlab qolish bizning mamlakatimizni o'sha kelajak avlodda oldidagan bir mas'uliyat bo'ladigan bo'lsa, milliy manfaatlarni himoya qilish, ma'naviyatni o'z o'rnida tiklab olish va mamlakatda amalga oshirilgan islohotlarni o'sha yuqori darajada o'zini tilida til qoidalariga rioya qilgan holda o'zini o'quvchilarga yetkazishda bularni o'rni juda ham katta. Muhokamalar davomida bosma nashrlarni chop etish va ularning adadi masalasida qator qiyinchiliklar kuzatilayotganligi, ayniqsa xomashyo va nashrni yetkazib berish, shuningdek obunani tashkil etish bilan bog'liq bo'lgan muammolarga yechim izlash payti yetganligi aytildi. Noshir va muharrirlar, jurnalistlar tomonidan bildirilgan takliflarda majburiy obuna kampaniyasini bartaraf etish eng avvalo ixtiyoriy obuna talabidan kelib chiqishi, buning uchun maqola yozishdan tortib gazeta yoki jurnalni o'z egasiga yetkazib berishgacha bo'lgan bir-biri bilan uzviy jarayon xolisona yondashib ishlaydigan payt kelganligi tan olindi. Odamlar gazetalarni o'z ixtiyori bilan sotib olishi, muhimi chop etilayotgan mahsulot o'quvchi yodida qolishi uchun raqobat bozori bilan hisoblashadigan davr ham yetdi.